bugun bizga xursandchilik keldimi taqdirda yaxshiligi kelibdi bo'ldi alhamdulillah bugun bizga bir sinov musibat qiyinchilik yo tuhmat keldimi taqdirda shu yomoni kelibdi bu ham allohdan biz rozimiz faqat olloh bizdan rozi bo'lsa bo'ldi biz ollohdan rozimiz bizga nima sinov bersa u robbimizni ishi biz aralasha olmaymiz biz rozi bo'lsak ham bo'lmasak ham keladigan narsa u faqat biz shu allohni taqdirotiga rozi bo'lishligimizni o'sha taqdirot bizni boshimizdan savob bilan o'tadi shu xolos bugun bizga kelgan nimadir ishimizga norozi bo'ladigan bo'lsak o'sha ish albatta boshimizda bo'ladi bo'lmay qolmaydi lekin boshimizdan gunoh bilan o'tib qoladi xullas safarda birinchi o'rinda sherikka e'tibor berishlik kerak ekan yani shuning uchun safarga bolasini jo'natayotganlarga yana man bitta ta'kidlab qo'yay Ben safar haqida ko'p gapirayotganimni sababi safarga chiqqan yoshlarimizni juda ko'plari albatta hammalariemas juda ko'plari sherigi yomonligi tufayli ichkilikka zinoga qumorga qanaqadir yomon ishlarga berilib ketib qolyapti yoki diniy tomondan aqidasi buzilib qolyapti shuning uchun bolasini safarga jo'natganlar man iltimos qilgan bo'lardim bolamizni shu joyda yonimizda turganda qanaqangi tergaymiz qanaqangi e'tiborga olamiz qayerdasan nimasan deb hozir alhamdulillah yaxshi bo'lib ketdi bundan u to'qson oltinchi yili ham madrasada o'qiyotganimizda uyga telefon qilganda u pochtaga chiqib kelardik pochtaga chiqib zakaz berardik sakkizinchi kabina to'qqizinchi kabinaga kiring dedi kirib nima andijonda o'qiganmiz farg'onaga telefon qilish uchun man to'qson oltinchi yilda aytyapman sizlarga degani oldingidaqa qiyin emas hozir uyda o'tirib turib xohlasangiz videoda xohlasangiz fotoda kunda ko'rib o'tirsak bo'ladi mana ishga yani ketyaptib bolalarimiz dada ishga ketyapman ona ishga ketyapman deydimi kelib keldim deydimi u yoqda ham shunaqa desin ish davomida ko'rsatsin ishlayaptimi İşle ishlamayaptimi и nima ish qilyapti agar o'zini xor qiladigan ish bo'lsa shu yerda turib unga dalda bering ey san qani erkaksan san shu ishni işte qilyapsanmi san o'g'il bola sanga yarashadimi shu ishing işte. bor boshqa boshqa joyga borib ishla hunar hunar ol to'rt yil besh yil yurib kelgan bolalar hunar olmasdan qaytib kelyapti nima qilding desa qurilishda ishladim deyapti hech bo'lmasam devor urishni o'rganmasdizmi ha yo'q suvasishni o'rganmasdimi ha nima qild desa loyiha berdim deyapti to'rt yilha unday o'ylayapsizmi ha to'rt yilda odam motorist bo'lsa bo'ladi to'rt yilda doktor bo'lsa bo'ladi o'zi umumanda bolalarimizga shuni aytaylik hop chetga chiqyapti ham tijorat bo'lsin ham eley, hunar ham bo'lsin bolalarimizga aytaylik hunar olib kel shuncha yurib ketyapsan kelgandan keyin yana nima qiladi bir oydan keyin duo qiling yana ketdim deydi hunar yo'qdi ha o'sha hunarni olib kelsa chetda qiladimi shu ishni chetda qoladimi xotin bola chaqasi otasi onasini bag'rida yashaydimi axir bugun dadani ko'rmasdan katta bo'layotgan bolalarda mehr bo'ladi deb o'ylaysizmi bolada otaga nisbatan mehr bo'lmaydi kelgini ketdi yomonlashib ketaveradi